Temur tuzukları. Huruç kulları kılgan 7-chi kengashim. MTRK audio kitoblar. Lashkarimning sonini hisoblab ko'rsam, hammasi bo'lib 313 otliq ekan. O'zimcha kengash qilib, biron qal'ani qo'lga kiritib, joylashishga qaror berdim. Dastlab Alachu qal'asini egallab olishga jazm qildim. Ilyos Xoja tomonidan Mengli Bug'a Sulduz bu qal'aga qo'yilgan ekan. Sulduz nufuzli Mo'g'ul qavmlaridan birining nomi. U yerni oziq-ovqat va yuklar saqlanadigan joyga aylantirmoqchi bo'ldim. Shu maqsadda Alachu qal'asiga yo'l oldim. Sher Bahrom va Mengli Bug'a Sulduz o'rtalarida qadimdan oshnolik bo'lganidan u men qal'aga borib uni o'zimga el qilsam deb ruxsat so'radi. Biroq Sher Bahrom qal'a atrofiga yetib borgach menga Mengli Bug'aning so'ziga qaraganda Ilyos Xoja qal'ani unga ishonib topshirgan. Shunday bo'lgach endi Amir Temurga el tutinib qal'ani unga topshirsa mardlik va muruvvatdan uzoq ish bo'lar emish. Shuning uchun qal'ani bizga topshirishdan bosh tortdi degan xabar keldi. Lekin taqdir ekan. U mening qo'shin tortib kelayotganimdan xabar topgach, ko'ngliga vahima tushib, qal'ani tashlab qochdi. Ilgari mening xizmatimda mulozimlik qilgan Do'lon Javun qavmidan 300 yigit Mengli Bug'a bilan shu qal'ada edi. Kelib menga qo'shildilar. Bu yerdan ko'chib Darayi Suf degan joyga keldim. Darayi Suf Balxni Kabul bilan bog'lovchi yo'l o'tgan joy. O'sha vaqtda Tuman Bahodirning o'g'li Amlas Balx shahri atrofida talonchilik bilan mashg'ul edi. Dovrug'imni eshitib 200 otlig'i bilan huzurimga bosh egib keldi. Men unga adab berib ko'nglini ko'tardim. Shu yerdalik chog'imda Tamuka Bahodirga 3 otliq qo'shib Termiz daryosidan kechib o'tib, Jeta lashkari uning ahvoli va rejalari to'g'risida xabar topib keltirishni buyurdim. Termiz daryosi Amudaryoning o'rta asrlardagi nomlaridan. Tamuka 4 kundan keyin shuni xabar qildiki, Jeta lashkari Termiz viloyatiga kelgan va xalqini talab, urush talash bilan mashg'ul emish. Buni eshitib Daragez degan joyga borib turishni lozim ko'rdim. Daragez, Darayigez. Balxning janubiy tarafida, undan taxminan 4 farsax masofada, Balxob daryosi bo'ylab joylashgan tog' darasi. Keyinroq qulay fursat topib, Jeta lashkari ustiga to'satdan bostirib borishni o'yladim. MTRK audio kitoblar. Daragezga kelgach, Jayxun daryosi bo'yida joylashgan Elchi Bug'a maydoniga kelib tushdim. Ilyos Xoja Daragezga kelganim haqida xabar topishi bilanoq qo'shinidan bir necha favjni menga qarshi urushga hozirladi. Shu orada Jeta lashkarida ot surgan Amir Sulaymon Barlos, Amir Muso Barlos, Amir Jaku Barlos, Amir Jaloliddin, Amir Hinduka Barlos Jeta amirlardan yuz o'girib o'z askarlari bilan eski Termizga kelib tushganlari haqida xabar keltirdilar. Amir Muso asli Toyjuvut qabilasidan bo'lgan. Ular mening huzurimga yuborgan To'lan Bug'a yetib kelib, mulozamatimda bo'ldi. Hamda nomlari yuqorida tilga olingan amirlar 1000 otliq askari bilan menga qo'shilmoqchi va mulozim bo'lmoqchi ekanliklarini ma'lum qildi. Men ersam ularning kelishini ishimning o'nglanishidan darakchi deb tushundim. Ular menga tunda Jeta lashkari ustiga kutilmagan bosqin qilishni maslahat berdilar. Otlanib yo'lga chiqqan ham edikki, Jeta lashkari yetib kelganini bildirishdi. Men o'z qo'shinlarimni safga tizib, dushman qarshisiga borib turdim. Ikki lashkar o'rtasida suv bor edi. G'animlarimni chuchuk so'z shirin hikoyatim bilan o'z tomonimga og'dirib olmoqchi va ular vujudidagi yondiruvchi g'azab o'tini to'g'ri tadbir suvi bilan o'chirmoqni maslahat ko'rdim. Shu tarzda ularni rom qilmoqchi bo'ldim va Jeta lashkarining sardori
Amir Abu Said'ga ko'p yaxshi so'zlar aytdim. U aytgan gaplarimni ma'qulladi. Biroq boshqa amirlar unga qarshi chiqishib, urush qilish tarafdori bo'ldilar. Buni ko'rgach, mening ham shiddat o'tim alangalanib, lashkarimni safga tizdim. Audio kitob. Temur tuzuklari. Tinglang va yaqinlaringizga ulashing. MTRK audio kitoblar. Thank you.